Hurmatli prezidentimiz, sizdan yagona iltimosim shu prokuratura organlarini, shu sudnimi, nimani shu ishga aloqador qanaqa holat bo'lsa, sizdan yordam so'rayman, davlat xavfsizlik xizmatidan yordam so'rayman. Bular oddiy bitta fuqaroni arizasini ko'rib chiqib, o'zlarini foydasiga hal qiladigan darajada vlastni bo'lib ketishgan. Bular hamma yoqda o'zimiz qo'limiz bilan o'zimiz hal qilamiz deb o'ylaydigan bo'lishgan. Davlat xavfsizlik xizmati o'zini nazoratiga olishini qachongacha prokuratura yoki bo'lmasam ichki ishlar yoki bo'lmasam shu sud tizimi o'z foydasi uchun oddiy bitta fuqaroni murojaatini ham eshitmaydi, oilasini buzib ham tashlaydi kabiga tuhmat ham. Антикоррупция. Ассаламу алейкум. Хурматли юртбошимиз Шавкат Миромонович Мирзиёев. Ман Фарғона шаҳридан 2023-йил 23-март куни прокуратурага, вилоят Фарғона вилоят прокуратурасига битта иш масаласида guvohlikka chaqirtirilgan edim va shu 23-mart kuni o'sha guvoh o'sha ish masalasida o'zim bilgan barcha ma'lumotlarni tergovga taqdim qilib o'qib o'z so'zlarim bilan to'g'ri yozilganligini tasdiqlab chiqdim. Tergovdan chiqqanimdan keyin ertasiga meni yana chaqirishdi tergovga. Chaqirib ko'rsatmalarimni o'zgartirishimi, ular aytgandaqa ko'rsatma berishimi, aks holda ishni sudga chiqarish olmasdan ishga hech qanaqa ayb topish olmasdan sudga chiqarish olmayotganini vaj qilishib, siz biz aytgan mavzuda biz aytgandaqa qilib ko'rsatma berishingizni so'raymiz deyishdi. Man yolg'on ko'rsatma bermasligimi, shu yolg'on ko'rsatma berishimi orqasidan bitta oila, bitta insonni hayoti, taqdiri buzilib ketishini aytib, ularni taklif qilgan yo'lidan yurmadim. Shundan keyin Farg'ona viloyat prokuraturasi o'sha xodimi Mo'minov Husniddin mani yana chaqirtirib, ukamni ishdan bo'shatib yuborish haqida ogohlantirib, qo'rqitib, mani xo'jayinimga, sobiq xo'jayinim bo'ldilar o'sha, mani xo'jayinimga shu ishga aralashtirishini, xo'jayinimni qulog'iga yetib borishini aytirib, qo'rqitib, mani juda nima qildilar. Men o'shanda ham yo'q dedim men. Bunaqa ko'rsatma bermayman, yolg'on ko'rsatma bermayman. Mayli, Allohga tavakkal, nima bo'lsa bo'ldi. Men hech qachon bir odustdan yolg'on gapirmayman deb chiqib ketganimdan keyin ukamni o'zining arizasiga binoan ishdan oldirib yuborishdi. Xo'jayinimga ham bo'lgan, bo'lmagan gaplarni isbot qilinmagan, dalillanmagan hali hech qanaqa bir dalil isbotsiz narsalarni xo'jayinimni miyasiga quyib, ikkita farzandim mana hozir yetim qoldi. Men oilam bilan shuni orqasidan ajrashib ketdim. To'g'ri, bundan oldin 1-2 yil biz shunchaki oilaviy kelishmovchilik sababli xo'jayinim bilan hayotimiz bordi keldilik bo'lib yurgandi. Mana shu arzimagan, hali isbotlanmagan tuhmatlarni orqasidan xo'jayinim meni javobini berib yubordilar. Ikkita voyaga yetmagan farzandim mana hozir ota-onamnikida yashayapman ikkita farzandim bilan. Prokuratura xodimlari xalq himoyasi uchun bas, bizda Farg'ona viloyatida xalq himoyasi uchun bas, o'zini obro'si, o'zini o'tirgan kreslosi uchun har qanaqa fuqaroni oilasini buzib tashlashga, uni yolg'on ko'rsatma berishga majbur qiladigan holatda. Men bu xodim ustidan aynan shu Farg'ona viloyati
18-chi bo'lim, ya'ni o'ta og'ir jinoyatlar tergov qilish bo'limi tergovchisi Mo'minov Husniddin do'stidan bir necha bor prezident portaliga, prezident administratsiyasiga, Tanzila Narbayevaga, Genprokuraturaga yozdim. Shunaqa mani oilamni buzib tashlayapti. Mani shunaqa yolg'on ko'rsatma berishga majbur qilyapti. Yordam berishlaringni so'rayman deb bir necha bor murojaat qildim. Murojaatlarim baribir aylanib-aylanib shu viloyat prokuraturasini o'ziga keldi, arizam o'ziga keldi viloyat prokuraturasini. Bular o'zlarini xodimini o'zlari aybini yashirishib, hatto ariza berganimga 3-aprel bo'lgan bo'lsa, mana necha oydirki hali arizamni javobini olganim yo'q. Javob xatini so'rasam, 3-4 marta so'rab borsam, hali arizangizni o'rganib chiqyapmiz. Har xil bahonalar qilib, qonuniy o'zlarini kiritgan qonuniy bahonalarini qilishib, menga arizamni javobini berishmadi. Men juda ko'p iltimos qilib bordim. Vaholanki, ish sudga ham chiqib ketdi, sudga ham chiqarishdi, sudda ham xuddi prokuraturada tergov qilayotgan paytda bir taraflama tergov qilingandek sudda ham xuddi shu holat bo'ldi. Bizni hatto isbot qilib, dalil qilib, videolarigacha o'sha chislolarigacha bor bo'lgan videolarni sudda taqdim qilamiz desek, bizni takliflarimizni qanoatlantirishmadi, bizni videolarimizni qo'yishga ruxsat berishmadi. Farg'ona viloyatida men umrimda birinchi marta shunaqa narsa bilan to'g'ri kelib qolishim, bitta ishda guvohlik berib, shuni orqasida oila buzilib ketilishini mana Farg'ona viloyatida ko'rdim. O'tirgan o'rnini, o'tirgan kreslosini yo'qotmaslik uchun, oddiy bitta ishni sudga chiqarib yuborish uchun bitta oilani buzib tashlash degani aynan bizni Farg'ona viloyat prokuraturasida bor ekan. Juda ko'p iltimos qildim. Oilamga e'tibormasin, tuhmat bu hammasi. Mana men isbotlarini qilib berdim, bolalar ko'zlaring bilan ko'rdilaring. Videolarini ko'rsatdim. Yolg'onligini aytyapman, isbot qilib beringlar deyapman. Birortalaring bir isbot dalil keltirmayapsizlar, mani oilamga e'tibormasin bu gap. Deganim bilan baribir mani xo'jayinimga umuman yolg'on bo'xton gaplarni gapirib, mani oilamni buzib tashladi bular. Hurmatli prezidentimiz, sizdan yagona iltimosim shu prokuratura organlarini, shu suddimi, nimani, shu ishga aloqador qanaqa holat bo'lsa, sizdan yordam so'rayman, davlat xavfsizlik xizmatidan yordam so'rayman. Bular oddiy bitta fuqaroni arizasini ko'rib chiqib, o'zlarini foydasiga hal qiladigan darajada vlastniy bo'lib ketishgan. Bular hamma yoqda o'zimiz qo'limiz bilan o'zimiz hal qilamiz deb o'ylaydigan bo'lishgan. Hatto prezident qarorlari, qonunlarimizni ham bular mensishmaydi. Har bitta tergovda yoqib qo'yilgan kameralar yo'q bizda. Bunaqa narsa o'zlari xohlaganicha qo'rqitib tergov qilishadi, xohlaganicha qo'rqitib savol-javob qilishadi. Sudda ham prokuror har bitta savol berishidan oldin qo'rqitib, menga davleniya qilib, o'sha yerda guvohlar bor, advokatlar, tergovchilar yoki bo'lmasam boshqa guvohlar bor. Juda ham qo'pol munosabatda bo'ldi tergovchi qo'rqitib hammamizni, sababiki biz prokuratura aytgan yo'lda yurmaganimiz. Oxiri bo'lib sudya ham atvot berdi, ishni ko'rib chiqmaslik haqida, sababini bilmadim nima uchun, lekin men sudda sudyaga aytdim yolg'on ma'lumotlarni isbot qilish uchun. Qo'limda videolarim bor, dalillarim bor, taqdim qilmoqchiman sudga desam, inobatga olmadi buni. Yagona umidim, yagona iltimosim, yagona haligi ozgina hali umid beradigan joyim shu davlat xavfsizlik xizmati o'zini nazoratiga olishini, qachongacha prokuratura yoki bo'lmasam ichki ishlar yoki bo'lmasam shu sud tizimi o'z foydasi uchun oddiy bitta fuqaroni murojaatini ham eshitmaydi, oilasini buzib ham tashlaydi, kamiga tuhmat ham qilib tashlaydi. Hurmatli Shavkat Miromonovich, sizdan oddiy bitta fuqaro
sıfatıda, sizi halkı sıfatıda iltimas kılaman. Uziz nazoratizge oli. Farg'ona viloyati prokuraturasi, Farg'ona viloyati ichki ishlar organlari judayam xalqni qahriga uchrayapti. Oilalarimizni buzib tashlayapti. Antikorrupsiya.